Oğlum bana kelinin kusağa toy ekta kusak. Az değil tamaşabinler. Bana bugün oğlum İslam canım. İslam canım. Anla kelinim Ömer'de canlarını yıkan. Öyler böyle etken iken. Bunlarca vakt dileyim ben. Uzak ümmet dileyim ben. Kuşak arsın. Oval cüval bu. Yani el sünnet biçtüyler gelinizle nasıl bir şey. Sen zaten görürsün de şu yürüsler. Koşalım. Burası da maşın değil mi? Kim bu? Allah'a kıyar. Vahşayla akbilerle gittiler. Aşağı, kamzam. Bak karşısında kır yaptı.
Nima deymiz tomoshabinlar? To'lqin bo'libdi, laykmi? Nima deymiz? Layk bo'lsangizlar, o'rtoqlar. Bo'pti, rahmat. Salom. Sama jurawat ikamning o'g'lining usol oqshomi bugungini islomyanga kelinman qo'sha qarshini serfarzon serdavlat bo'lishini kelinim alami qutlab kelib to'ylariga to'ylar ulashib kutyurishini rashidulla xonadonida yana ham to'ylar ulashib kutyurishini Murodjondan to'yni ham uzatiray vaqt tilaymiz qo'sha qarisin lak bosing Boshlanamiz.
Bacağımızın ama takkanına kuyuları yaşkınlar yapıyorsunuz. Ne? Arakam sizin işinizde olmaz. Bundan ki işlerimizde ruhaçtalayımız. Fakat nüfuslarımızın lek, lek fakat. Olga, maladeyiz. Etmasligini tilagan holda bugun to'yi bo'lgan to'y bazmimizni visol oqshomini arafasida boshlash arafasida turamiz. Barcha-barchangizga ko'taringki ehtiyot tilaymiz. Ilohim har biringizni xonadoningizda mana shunaqa to'ylar, yaxshi kunlar bardavom va davomli bo'lsin. Barcha-barchangizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Avvalambor assalomu alaykum, yaxshilar. Yaqin uzoqdan shahar qishloqdan bog'roqlardan, qir tog'lardan, cho'l biyobonlardan, sulum xiyobonlardan erinmasdan ataylab bola chaqasini yetaklab to'yanani olib cho'ntakka solib kayfiyatni ko'tarib asta sekin yutalab davramizga tashrif bergan aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Assalomu alaykum. Allohning nigohi tushgan ushbu kunda ushbu fayzli darxonaning mezboni bo'lishni o'zingizga ep bilib xudo xolisi bugun o'ng oyoq ila bismilloh deb qadam ranjida qilgan
har bitta insonimizga xonadon egalari nomidan kattakon rahmatini yetkazib qo'yamiz. Barchangizni ko'rganimizdan, ko'rishganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun davlat ona to'yxonamizni barcha o'rindiqlari to'la, bugungi yaxshi insonlarimizni to'yida barchangizni ko'rganimizdan xursandmiz. Har biringizga dasturxonimiz to'la nozik ne'matlarga yoqimli ishtaha deyishga ijozat bergaysiz. Qo'shiq aytsak, yarasadi kuydan keyin. Dono odam o'y surati o'ydan keyin. Niyat qilar uyda bola tug'ilganda, o'zbek yana to'y boshlanib to'ydan keyin. Ko'rsam deydi farzandining baxtlarini, ko'rsam deydi to'riyidan taxtlarini. O'zgartirmay, ming yillik odatlarini o'zbek yana to'y boshlanib to'ydan keyin. Barchangizga Alloh kayfiyat ko'taring, kayfiyat tilaymiz. Va bugungi sizni bizni bir dasturxon atrofiga chorlashni o'rganib, baxt kechasini sizlar bilan bo'lishishni o'ziga odat bilgan to'yxona egalarini tanishtirib o'tamiz. Bugun ulug'lar darxonasi Jo'ra akamiz xonadoniga bugun oppoq xarib liboslarda qadami qutlug' bo'lgan kelin toshchovimiz qadamlarini jida qilmoqchi. Ilohim bugungi ikkalasiga baxt, omad, sihat, salomatlik, kelgusidagi hayotlarida, o'qish va ishlarida barkamollik, ulkan rivojlar, xalqimizni, elimizni oldida yuzi yorug' bo'ladigan, ota-onasini yuzini yorug' qiladigan, ajoyib elimizni hurmatini qozonadigan insonlar bo'lsin. Bugungi kuyovona o'zimiz akamiz Islom Jo'ra hamda ularning bir umrlik yo'ldoshi bugundan boshlab kelin poshsho Umidaxon singlimizni tabriklaymiz. Ilohim baxtingiz butun bo'lsin. Kelajakda shirindan shakar farzandlarni, solih va soliha taqvoli farzandlarni otasi, onasi bo'lib yurishlik Allohim nasib aylasin. Mana shu yerdagi bizga qarab turgan qaroq ko'zlarimizni har bittasini xonadonida shunday quvonchli kunlar bo'lishligini. Foto studiyada Navrozbek, video tasvirdagi ukamiz hammangiz bilasiz, tanisiz tomoshabinning o'g'loni Siroj studio video xizmatingizda o'zining YouTube kanallarida to'ylarni, tomoshalarini bemalol tomosha qilasiz qamay elimning va albatta bugungi to'yimizni yuqori kayfiyatda sizu bizni o'yinlarimizga sababchi bo'ladigan ajoyib qo'shiqlar bilan davramizga mehmon bo'lib kelgan san'atkorimiz, ustozimiz O'rolbek davramizning mehmoni. O'rolbek aka, assalomu alaykum, kelasiz qo'shiqlarga navbatni berib olamiz. Keling, ikkovimiz o'tirib olishlaringiz mumkin. Biz hurmatli yoramiz standartchilari, mana bugun ulug'imizning xonadonida katta to'y, katta shodiyona. Mana bugun farzandlarining nikoh to'ylari bo'lyapti. Mubarakalashga uzoq umr, baxt saodat. Eng yomon kunlar mana shunday do'stlar davrasiga o'tishini tilakdoshimiz. Xudo xolisa kelasi yil o'g'ilmi qizmi farzandlarini beshik to'yida, sunnat to'ylarida xizmatda bo'lish hammamizga nasib va ro'zilik bo'lsin. Ba'zida pinhona yig'lab oldim do'st. Yolg'izlik yo'llari o'tilgan asal, yurak qoni bilan bitilgan g'azal. Ba'zan tug'ishgandan tutingan afzal. Men seni xudodan tilab oldim do'st. Pinhona yig'lab oldim do'st. Shunday davramizga xush kelibsiz, marhamat. Alaykum assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun o'tirishimiz sababchisi do'stim Islomjon. Kelinimiz Umidaxonlarning nikoh to'ylarida o'tirar ekanmiz. Ikkala yoshga baxt saodat, kelgusi ishlarida omadlar tilab qolamiz. Keyingi yillar beshikda, sunnat to'ylarida o'tirish hammamizga nasib aylasin. Rahmat raisimiz buzurgan uchun. Do'stim Bahlova. Qo'shqonlar qo'shaqari. 97 tilar bormi? Zo'r o'xshira. Stoga zo'r bo'ldi. Rahmat katta. Bildirilgan yaxshi niyatlar, chiroyli tilaklar esa aziz kelinlarimizni hayotlarida ushlanishliklarini Allohdan so'raymiz. Adirlarini kezib kirmizim, lolalardan yasayman chaman. Ruxsat etgil qamashim qizi, senga pinhon bir so'z aytaman. Sen lola husniga maftun, gul lolangni solma o'riga. Gül çehreknin bitti kılgısın, alışmasın, 10.000 lanaga.
davraga ushbu go'zal kechamizning malikasi, aziz kelin singlimiz Umidaxonning sirdosh dugonasi, o'zbigimning barchinoyidek lobar va latofatli qizlari ushbu davramizning aziz mehmonlari. Chiroyli oqshom, fayizda yo muborak bo'lsin davramizga. Xush kelibsiz, marhamat. Rahmat. Albatta, singlimiz tilaklarida, yaxshi niyatlarida ta'kidlab o'tganlardek, solih va soliha farzandlarini ota-onasi bo'lishliklarini, qolaversa ikkala yosh tufayli dunyoga keladigan shirindan shakar farzandlari, dinu diyonati mustahkam odob axloqda benazir farzandlarni dunyoga keltirib, voyaga yetkazishliklarini yaratgan Allohdan so'rab qolamiz. Salomat bo'linglar, rahmat, kattakon tashakkurlar. Qadrli do'stlar, hozirgina barchamiz guvohi bo'lganimizdek, aziz kelin-kuyovlarimizni faxrli guvohlarni qalb qurlaridan qaynab chiqqan eng go'zal tilaklar, samimiy niyatlar, go'zal tabriklar esa albatta mana shunday ajoyib xonadon egalarini, baxtiyor kelin-kuyovlarimizni hayotlarida o'shalishliklarini, boshlarida parvona bo'lib yurishliklarini Allohdan so'raymiz. Kelin-kuyovlar, inshaalloh iftoringiz porloq bo'lsin, baxtu taxtingiz, toliyingiz baland bo'lsin, to'ylaringiz esa muborak bo'lsin. Ushbu fayzli oqshom davomiyligida barcha-barchangizga eng paditsiz tuyg'ular, ijobiy lahzalar hamda a'lo kayfiyat hamrohingiz bo'lishligini Allohdan so'raymiz. Bugun mana shunday ajoyib tantanaga tashrif buyurib, kechqurungi tanovvurni marobiga hamda me'yoriga yetkazgan to'kin dasturxon atrofida jo bo'lgan aziz diydordoshlarimizni, galdagi san'atkor do'stlarimizni chiqishida yangraydigan eng dilrabo, eng jozibali kuy va qo'shiqlar guldastasiga, barchangizni ajoyib raqslarga, chiroyli o'yingohlarimizga chorlab o'tgan bo'lardik. Zero bugungi taronalar barcha-barchamizni ko'nglimizga huzur hamda halovat bag'ishlaydi degan umid bilan. Marhamat aziz san'atkorlar, davramiz siz azizlarga muntazirdir. Yangalarda alami bor yigitlarning mehrlarga qaytardingiz qo'shiq aytib, olpomishlar so'ragandik kelinlarimla kelishdilar yurtga qaytib, qo'shni qizga sevgisini aytolmagan bo'ynoqchalar sizni ko'rsa uyaladi. Davradoshlar, ayting deya so'rashibdi ilk sevgiga yetmaganlar. Xo'p, yonadi. Salomat bo'ling qadrdonlar, marhamat san'atkorlar. Dollarga to'lgani, ruxsorini qut qilib qo'ygani, qamay elida ham boylar ko'paysin. Davomimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Marhamat. Rahmat, avvalambor. Yig'ilgan aziz do'stlar, to'ylar muborak. Ey kelishgan lobar qizlar, to'ylar muborak. Kelin kuyov vaqti uchun xizmatda yurgan og'ayni qarindoshlar, to'ylar muborak. Cho'g'il deb necha tunni bedor o'tkazgan yura do'stim Maryamuma, kelin muborak. Qiz bo'yini necha yillab uyga yetkazgan quda bobo, quda mama, kuyov muborak. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar, mana bugun Rashid xonadonida katta to'y tantana bo'lib o'tmoqda. Bu sababchilari deyveramiz, kelin bilan qo'shchoq arasin, o'g'il qizi ko'p tursin, yurashlarning topgan qo'yg'isi nasib qilsa kelgusi yil shifoyatlar, evara to'ylarni hammangiz jamil javob ishtirok etingizlar. Rahmat, so'z berganingiz uchun marhamat. Assalomu alaykum aziz to'yimiz qatnashchilari, mana bugun do'stimiz qalay demadingiz-ku, chiroyli dasturxon yozib uyga kuydiryapti ekan, to'ylari qutlug bo'lsin, topgani hamisha yaxshi kunlarga to'ylarga bo'lsin. Qo'lingda bo'lsayu oq bug'doy noni, bir kosa shirinlik bir qo'yning soni. Bugun biz baxt kechasidamiz, bu kunga yetolmas jahon sultoni. Endi jo'rajani hamisha yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Uni yuqorida tilaklar bo'ldi, shu tilaklarning hammasiga qo'shilamiz, undan keyingilarga ham qo'shilamiz nasib qilsa. Rahmat, mana shu kameraga olayotgan Surajjon studiyasiga, videochi akalarimizga hammasiga rahmat, mana shu yildan xizmatda charchamasin, Surajjon studiyaga layiq bo'lsin.
Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Qamashida sirasi tanimagan odam o'zi bo'lmaydi. Rahmat sinfdoshlariga. Birozdan so'ng o'yinlarni davom ettiramiz. Bizda esa asosiy marosimlarimizdan bittasi bitta o'yiningizda keyin ketasiz. Bo'ldi. O'ral aka, sinfdoshlaringizga chiroyli qo'shib qo'yib berasiz. Bir to'rt dona. Undan keyin dunyoga keladigan shirindan shakar nevaralarini ham rohat farog'atini ko'rib yurishlikdek ajoyib baxt uzoq yillar Alloh tomonidan nasib ro'zaylagan bo'lishliklarini tilaymiz. Marhamat, farzandlari bir chiroyli tilak yaxshi niyat bildirishmoqchi ekanlar, marhamat. Assalomu alaykum, jahon hamdagi mehmonlar, mezbonlar. Shu o'tgan bilan kelinimiz to'ylarga kelgan. Hamda onamizning yubileysi ekan. Azizlarga buni eng yomon qilib boshlaymiz. Kalamiz nomidan arzimagan bir savol bor edi-da. Let's go. Kopitsiyasi. San'atkorlar bitta chiroyli musiqalar bilan ko'maklashib turasizlar. Farzandlarga esdalik sovg'alari bilan birgalikda chiroyli shirinliklari tortlarini ham taqdim etish marosimiga. Sirli davradoshlar bitta guldurmas qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Qani qo'li bo'shlar, onajonimizga atalgan qarsaklar bormi? Qarsak chalib qo'yinglar, malol kelmasa agar qo'llaring bo'sh bo'lsa. Boshla. Onajonimiz bilan birgalikda xiromaylashlikni, raqsga tushishlikni ixtiyor aylagan aziz mehmonlar. Onajonimiz bilan birgalikda kuyovlarni ham chiroyli raqslarga taklif etsak, nur ustiga a'lo nur bo'lgan bo'lardi. Marhamat, davramizga esa san'atkor do'stlar. Onun birin birin yıldaşı kendimiz müdahanlar. Bu yükteli aşka bayağı kısada. Dileyim ben en yaman günler üstünde bulsun. Rahman sizge. Katakan. Oğlum ve Rassalamu Aleyküm. Bana bugün oturuşum sebepçi Rıştım İslam Cuma. Onun böyle umurlu yıldaşı kendimiz müdahanlar. Bu yükteli aşka bayağı kısada dileyim. İslam! Hoşuna tabrikleyin bayağı. İyi yaman giring mazlumlarımızı. Demeyim demiz. Moskva'da başına namdırıp, çın dilden tabrikleyin bunu şuna. Bakhli başına,
kelgusi yil sunnat to'y beshtilangni o'tiray. Nima deb sizlarga ham kattakon rahmat, chiroyli to'ylarni va chiroyli konsert o'tkazyapsizlar. Xizmatdagilarga. Ha, xizmatdagilarga. Rahmat respublika o'zbekganingiz uchun. Assalomu alaykum, Musaqiy yaqindan kelgan barcha mehmonlar. Do'stimiz Islomjonni to'y ekan tabriklaymiz. Eng yomon kunlari mana shunday bo'lsin. Tabriklaymiz. Islom do'stim, baxtli bo'ling. Ayollar, assalomu alaykum, uzoqdan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Bugun o'tirishimiz sababchisi do'stim Islomjon. Islom, do'stim tabriklayman. Baxtli bo'l, qo'shqoying bilan qo'shshahari, o'g'li, juvoni bo'l. Kelgusi yil besh to'ylarda birga o'tirishimiz sababchisi sizga Moskvadalar nomidan ham tabriklayman. Rahmat. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun do'stimiz Islomjon ning to'y bo'layapti ekan, shunga sababdan. Eng yomon kunlari bo'lishini bilsin. Nasib qilsa kelasi mushkullarni mashg'ul qilishni Moskvada do'stlar nomidan ham tabriklayman do'stim. Do'stim! Bir qarab qo'yam. Tabriklayman, baxtli bo'ling. Ah, kelinga ta'zim qilsam, aytam. Avvalambor assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlarimiz bor. Mana bugun o'tirishimiz sababchisi do'stim Islomjon va uning bir umrli yo'ldoshi Umidaxon. Bu ikki yoshga uzoq umr baxt saodat kelgusi ishlarda rivojlanib ketaveradi. Nasib bo'lsa elimizning yurtimizni ichida eng namunali oynalar bo'lib yetishishiga tilakdoshman. Do'stim, tabriklayman oshnani. Moskvadan kelolmagan oshnalar nomidan ham adushi. Rahmat. Rais bo'l. Rahmat, salom qilib yigitlarimiz boraveramiz. Maylina qilibsan maylina. Akam bilan meni ham bitta qilsam maylina. Mayli, mayli. Boraveramiz. Chiroyli bo'lsin o'yinlar. Yaxshi kunlar boryapmiz.
bo'ldi. Menimcha shu yerda turgan barcha aziz mehmonlarimizning ko'ngillariga yanada huzur halovat bilan birgalikda mehr muhabbat tuyg'ularini arbog'on va baxshida aylagan ularda. Onajonlarimizni birlariga kuyov, birlariga kelin muborak bo'lsin. Mehmonlarimizga, davradoshlarga to'ylar yakuz munchoqlarini xonadonlardan nishurma qilib ushbu faizli xonadonga malika libosi chira boshlab kelgan aziz kelin singlimizni valideyi muhtaramasi aziz onajon samimiy tilaklarini marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun bolalarimiz Islomjon, Umidaxon qizim. Bu ikkilishga baxt, omad, ishlarida rivojlar tilayman. Nasib bo'lsa, baxtli bo'lib, haqli bo'lib, uzoq umr kechirib, bizlarda ko'payib, qaynotasining xizmatlarini qilib berishini Salomjonam, bizlarga o'qitay bo'lishini tilab qolaman. Rahmat, rezbo siz bergan. Tashakkurlar. Sizdan yiroq ketsam sog'inib tunlari. Ko'zlarimga uyqu kelmas. Onajon, chamanlar sahnida anvoyi gullar. Sizsiz bir soniya kelmas onajon. Tong chog'i sizni shod ko'rmasam gar onajon. Toki esa qalbim ham. Bo'lmas onajon, sizsiz sevgim vafosi bo'lmas onajon. Marhamat. Assalomu alaykum, uzoqdan kelgan mezbonlar va mehmonlar. Mana o'g'lim Islomjonning nikoh kechasi bilan tabriklayman. Islomjon, Umidajon, baxtli bo'linglar. Ular doimo baxtli bo'lsin, qo'shaqarsin. Kelgusi Baxtliymiz, jigaram qo'shaqaringizlar nasib bo'lsa, farzandlaringizni to'yida ham borib xizmat qilishga Alloh nasib aylasin. Qo'lda qadah, qadah so'zib bordi keldi uzilmasin. Quda andal istalari bir umrga buzilmasin. Tilak ayting ey mehmonlar, bizlar shuni tilaylik. Nasib bo'lsa, bir yildan so'ng beshik to'yida o'ynaylik. Yaxshilikka bekat qiling uyxonamizni, to'yga kelib oltin aylang ostonamizni. O'ynab kulib qo'nib keting aziz odamlar. Eslab yuring, Jura akamiz, Islomjon, to'yi yo'q, to'yxonasini. Biz siz bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki keyingi to'ylarda bag'ri butunlikda ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, g'inasi bizni ro'zalasin.
97-yillik qo'yarimizni ham to'ylarga to'g'ri bo'lsin. Yana bir bor ikki ikkovimizga baxt tilaymiz va to'yimizni nihoyalab qo'yamiz. Sizlar studiya bugun xizmatingizda bo'ldi. Uroq akamiz hofizimiz, Navruz foto studiya. Barcha vatandoshlarga omad tilaymiz. Davlat onaning to'yxonasi har doim gullab-yashnasin. Yor-yor sadolari bilan kuzatib qo'yamiz. Salomat bo'linglar.